Abdulla, eshikni ochishyapti. Eshik ochamiz. Tilniyda дом ichida xonada, adashmasam, hojatxonada uxlab qolibdi. Yosh bola o'zini o'zi kirib uxlab qo'yibdi. Замок ka ham ana videosini tashlab berishdi. Xudo xolasa, bizlarga 10 minut yo'l ekan, tezroq, imkon qadar tezroq borib shogird bilan ochib beramiz, красавчик bilan. Xudo xolasa, kuzatib boringlar bizani. Ha? Давай. Chap tarafdagi birinchisimi? Narsalar eshik bilan. Bo'ldi. Спичка tushirlanyapti. 9. Sizlar bolami? Kirsa bo'ladi? Qo'shib bering aka. Asallar shu yerdansa keldi keldi. Ismi nima? Abdulla. Voy, Abdulloh keldi biza. Ukam, mana ochamiz. Bir minut. Bo'ldi, ochishadi. Abdulla, orqaroq tur. Asalim, bo'ldi, bo'ldi. Yig'lama. O'g'il bolasan-ku, voy, uyat bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, asalim. Yo'q, Abdulla, eshikni ochishyapti. Eshik ochamiz. Qo'rqma, qo'rqma, men shu yerdaman. Bo'ldi, sen orqaroq turib tur, bo'ldi. Qo'rqma. Bo'ldi, Abdulloh. Men shu yerdaman, senga tegishmaydi, ular eshikni ochishadi. Abdulloh, senga konfet olib bering, nima olib bering? Asalim, kel, ket, kir, chiq. Chiq. Ay, красавчик, bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yaxshimi? Senga temadimi? Temadimi? Bo'ldi, ketdik. Narsalar yaxshi, tez tez. Qalay narsalar? 10 12 ketdik. Ketdik. Narsalar yaxshi. Yo, bo'ldi, keyin biz ketamiz, bo'ldi, tamom, pul kerak emas. Tez tez narsalar, shuni tez tez ta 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 qo'yib ketamiz. Keyin duo qilib qo'ysanglar bo'ldi. Ha, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Ketdik. Bo'ldi, asalim, bo'ldi, bo'ldi. Eshik. Assalomu alaykum. Aka, charchapsiz. Charchayapsiz aka? Bo'ldi aka. Ha, xudo xolasa, bo'ldi. Duo qilib qo'ysanglar bo'ldi. Yo'q, aka. Peshona yo'q, aka, rost aytaman. Bizda tekin aka, duo qilib qo'ying, bo'ldi. Aka, rost aytaman, duo qilib qo'ying. Jangga qarang, bo'ldi, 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 jangga qarang. Charchang, salomat bo'ling. Kelsa aka, ha bo'ladi. Hozir красавчик Врачи ga, xudo xolasa, muammo yo'q, iloyim bizani xizmatlarimiz hech kimga kerak emas, kerak emas. Abdulloh Muhammad o'tgan safar Muhammad chiroyli ismli bolani ochdik. Bu safar Abdulloh. Xudo xolasa, bizani odam salomat bo'lib, bemalol 24 7 bola qolib ketsa, muammo yo'q, bez tekin bizda. Muammo yo'q, mashina ochish, uy ochish tekin. Bemalol olib kelishlar, salom bo'ling, kuning yaxshi. Jiyan, ketdik. Ketdik.